Aspetta. Ehi, su questa vuole ambar? Scusa, tu non stai stagattati con bolle a cuore. Calcino smunque. Vuol, faccio, sono molto bene. Io non so quando come stiamo. Siamo. Allora? No, io stai chiedendo. Ma è una culmina? Questa è una culmina che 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 è una culmina tepadan kelib turib bitta pas qildi faqat qochib ketib qoldi. Keyin res. Assalomu alaykum. Jajjola chanasiz bilan. Bugun biz maktablardan biridamiz. Ko'rsatuvimizdagi yangilikdan xabaringiz bormi? Diqqat qiling, yana eslatib o'tamiz. Endi jajjolochi sizga ham bitta super savol beradi. Javobni Telegram sahifamizga yuborasiz. Bugungi savolni ko'rsatuvimiz davomida bilib olasiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Maktabdamiz bolalar juda yam ko'p. Assalomu alaykum. Biz Azant videochilochidamiz tanishib olsak, ismingiz nima? Nazarbek. Yoshingiz nechida? 12-da. Timur. Bizda jajji ishtirokchi. Qani ular savollarimizga qanday javob berar ekan? Assalomu alaykum. Tanishib olsak, ismingiz nima? Maftuna. Andirdona. Sevinch. Tanishib olsak, ismingiz nima? Sherbek. Dilnoza. Yo'q. Assalomu alaykum. Tanishib olsak, ismingiz nima? Muxtor Muhammadziyo. Muslima. Sirojiddin. Umidjon. Tanishganimdan xursandman. Sizga birinchi savolni o'qib eshittiraman. Chaqimchilik deganda nimani tushunasiz? Yomon gapdi. Maftuna chaqimchilik qiladimi? Yo'q. Rostdanmi? Ha. Demak, chaqimchilik mumkin emas ekan-a? Ha. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Tabriklayman, barakalla. Chaqimchilik bu bironta ish qilsa, o'rtog'i shu ustozga chaqib beradi. Uy ishini bajarmagan bo'lsa ham chaqim beradi. O'sha chaqimchilik deyiladi. Siz chaqimchilik qilganmisiz? Yo'g'e. Rostdanmi? Ha. Javobni qabul qildim. Javob kitob va to'g'ri. Sizni tabriklayman. Birovga sirini ochib qo'yish, u boqib qo'ysa, birovga aytib berish. Chaqimchilik qilish mumkinmi? Yo'q. Siz chaqimchilik qilganmisiz? Yo'q. Ha. Javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Tabriklayman. Chaqimchilik deganda birovni boshqa insonga chaqib berishni tushunaman. Chaqimchilik qilish mumkinmi? Yo'q. Yolg'on chaqimchilik qiladimi? Ba'zida. Chaqimchilik qilish mumkinmi? Yo'q. Javobni qabul qildim. Javob to'g'ri. Sizni tabriklayman. Chaqimchilik bu birovni qilgan ishini aytib berish. Chaqimchilik qilish mumkinmi? Yo'q. Chaqimchilik qilganmisiz? Yo'q. Tosnating. Yo'q, qilmaganman. Javobni qabul qildim. Javob. To'g'ri. Chaqimchilik deganda nimani tushunasiz? Chaqimchilik bu yomon odat. Ha. Masalan, birov ish qilsa,
chaqib bermaslik kerak. Siz chaqimchilik qilasizmi? Yo'q. Rostdanmi? Rostdan, yomon odatligini bilaman. Ha. Mumkinmi qilish? Yo'q. Ha, demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Tabriklayman. Chaqimchilik degani birovni sotish degani deb tushunaman. Bu degani o'zining sirlarini yoki birovga ishonib aytilgan sirlarini yoki berilgan sirlarini boshqalarga ravshan etish deb. Xo'p. Siz chaqimchilik qilasizmi? Ko'pincha chaqimchilik qilaman, lekin juda ham ko'p emas. Xo'p. Chaqimchilik qilish mumkinmi? Yo'q. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Tabriklayman. Bitta odam bilan urushganda o'shani ikkinchisi deb berishi deb tushunaman. Yahyo chaqimchilik qiladimi? Yo'q, men uchalam chaqimchilik qilmayman. Yolg'on gapirmayapsizmi? Yo'q. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Chaqimchilik deganda nimani tushunasiz? Chaqimchilik deganda masalan kimdir anaqa chaqib yetib berish. Siz chaqimchilik qilasizmi? Yo'q. Rostdanmi? Ha. Chaqimchilik qilish mumkinmi? Yo'q. Demak, javobni qabul qildim. Javob topamiz. Chaqimchilik masalan, men uyga vasvan qilmagan bo'lsam, do'konam borib ustozga aytib bersa, shu chaqimchilik. Uy vasvani qilishlik kerak-ku. Siz o'zingiz chaqimchilik qilasizmi? Yo'q. Javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Birovga chaqimchilik qilish. Chaqimchilik qilish mumkinmi? Yo'q. Siz chaqimchilik qilasizmi? Yo'q. Yolg'on gapirmayapsizmi? Yo'q. Javobni qabul qildim. Javob to'g'ri. Chaqimchilik deganda nimani tushunasiz? Chaqimchilik deganda endi masalan odam hammaga narsani aytiradi degan. Siz yolg'on gapirasizmi? Yo'q. Siz chaqimchilik qilasizmi? Yo'q. Javobni qabul qildim. Javob to'g'ri. Diqqat. Jajolarchida tomoshabinlardan kelgan javoblar. Qishda uyquga ketib, bahorda uyg'onadigan katta hayvon qaysi? Ayiq. O'zgartirmaysizmi? Javob yana to'g'ri. Qishda uyquga ketib, bahorda uyg'onadigan katta hayvon qaysi? Ayiq. Javobni o'zgartirmaysizmi? Yo'q. Demak, javobni qabul qildim. Javob to'ppa to'g'ri. Ayiq. Javobni o'zgartirmaysizmi? A-a. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Qishda uyquga ketib, bahorda uyg'onadigan katta hayvon qaysi? Ayiq. Ayiq. Javobni o'zgartirmaysizmi? Yo'q. Javob yana to'g'ri. Ayiq bo'lsa kerak. Balkim boshqadir? Yo, ayiq. Qishda uyquga ketadigan, bahorda uyg'onadigan katta hayvon qaysi? Ayiq. Javobni o'zgartirmaysizmi? Yo'q. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Qishda uyquga ketib, bahorda uyg'onadigan katta hayvon qaysi? Ayu. Nima? Ayu. Javobni o'zgartirmaysizmi? Yo'q. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Ayiq. Javobni o'zgartirmaysizmi? Yo'q. Demak, javobni qabul qildim. Javob to'ppa to'g'ri. Ayiq. Javobingiz qat'iymi? Ha. Javobni o'zgartirmaysizmi? Yo'q. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Tabriklayman. Qishda uyquga ketadigan, bahorda uyg'onadigan katta hayvon qaysi? Ayiq. Javobni o'zgartirmaysizmi?
Yo'q. Javob yana to'g'ri, tabriklayman. Qishda uyquga ketadigan, bahorda uyg'onadigan katta hayvon qaysi? Ayiq. Javobni o'zgartirmaysizmi? Yo'q. Javobingiz qat'iymi? Ha. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Tabriklayman. Sizga 3-chi savolni o'qib beraman. Sizga 3-chi savolni o'qib beraman. Shom vaqti qachon kiradi? 7-dan keyin. Quyosh botgandan keyin. Javob to'g'ri, to'g'ri so'zingiz. Tabriklayman. Shom vaqti 6:30 Nima bo'lsa kiradi? Namoz vaqti, namoz vaqti bo'lsa shom kiradi. 6:30 nima bo'ladi osmon? Qorong'i bo'ladi. Quyosh botganda bo'ladi. Javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Shom vaqti qachon keladi? 6:00 6:00 bulutlar qanaqa bo'ladi? Qorara. Shom vaqt kirish uchun nima bo'lish kerak? Kechqurun bo'lish kerak. Demak, javob quyosh botganda. Shom vaqt qachon keladi? 6:30 Nega 6:30 Chunki quyosh botadi. Javobni qabul qilaman. Ha. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Tabriklayman. Soat taxminan menimcha 4:00 4:00 Xo'p, nima bo'ladi shu 4:00 O'shanda quyosh menimcha uyga ketayotgan bo'ladi. Masalan, boshqa tog'lar orasiga yashirinayotgan bo'ladi. Demak, quyosh botganda, to'g'rimi? Ha. Shom vaqti qachon keladi? Tushdan so'ng. Shom vaqti bo'lish uchun nima bo'lish kerak? Quyosh botishi kerak. Javob yana to'g'ri. Tabriklayman. Shom vaqti 6:00 quyosh botsa, 6:30 shom bo'ladi. Javobingiz qat'iymi? Qat'iy. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Shom vaqti qachon keladi? Quyosh botganda. Javobni o'zgartirmaysizmi? Yo'q. Bingiz qat'iymi? Qat'iy, chunki bunda eshitganman buni. Xo'p, demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. 6:00 quyosh botgandan keyin. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Soat 5:00 5:00 nima bo'ladi? 5:00 5:00 qushlar anaqa. Qanaqa? Qushlar anaqa quyosh botadi. Xo'p. Quyosh botadi. Javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Quyosh botganda kiradi. Xo'p. Javobni qabul qildim. Javob to'g'ri. Sizga 3-chi savolni o'qib beraman. Shom vaqti qachon keladi? Tirak uchun rahmat, sog' va salomat bo'ling. Diqqat, tomoshabinlar uchun savol. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni nechta farzandlar bo'lgan? Savolni qaytaraman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni nechta farzandlari bo'lgan? Javobni Telegram sahifamizga borishingiz mumkin. Eng birinchi bo'lib yo'llagan 3-ta ishtirokchini keyingi ko'rsatuvlarimizda e'lon qilamiz. Sizga 4-chi savolni o'qib beraman. Qur'ondagi eng kichik sura qaysi? Qaysi suralarni bilasiz? Auzubillahi minashaytonir rojim. Alhamdulillahi robbil alamin. Yanachi? Esimdan chiqib qoldi. Ishtirok uchun rahmat, sog' va salomat bo'ling. Qur'ondagi eng kichkina sura qaysi? Ixlos surasi. Javobni o'zgartirmaysiz? Yo'q. Demak, javobni qabul qildim. Javob afsuski noto'g'ri. Ishtirok uchun rahmat, sog' bo'lsin. Qur'ondagi eng kichik sura qaysi? Javob bormi? Bilmayman. Qaysi
qaysi surani bilasiz? O'qimaganman. Ishtirok uchun rahmat. Sog' va salomat. Qur'ondagi eng kichik sura qaysi? Eng kichik. Nas. O'zgartirmaysizmi? Xulos. Xulosmi? Javobni qabul qilaringmi? Demak, javobni qabul qildim. Javob afsus kinnato. Ishtirok uchun rahmat. Sog' va salomat. Qaysi surani bilasiz? Bilgan surangizni aytib bering. Demak, uyga borganingizda sura albatta yodlab turing. Ishtirok uchun rahmat. Sog' va salomat bo'ling. Qur'ondagi eng kichkina sura qaysi? Eng kichkina sura. Siz qaysi surani bilasiz? Nomini bilmayman, lekin. Ha. Aytaring. Aytaring. Qul huvallohu ahad, Allohus samad, lam yalid va lam yulad va lam yakun lahu kufuwan ahad. Bu Ikhlos surasi. Ayana qanaqa suralarni bilasiz? Bilganim shu. Demak, javobni qabul qildim. Afsuski, noto'g'ri. Ishtirok uchun rahmat. Sog' va salomat bo'ling. Qur'ondagi eng kichkina sura qaysi? Kavsar. Javobingiz qat'iymi? Ha. Javobni o'zgartirmaysizmi? Yo'q. Demak, javobni qabul qildim. Javob yana to'g'ri. Tabriklayman. Siz o'yinimiz g'olibiga aylandingiz. Sizga homiyimiz Bonito kesin sovg'ani taqdim etamiz. Marhamat, mana bu sizga. Rahmat. Qur'ondagi eng kichik sura qaysi? Qaysi suralarni bilasiz? Suralarni eng yodlayman. Bilmayman. Uyga borib yodlab turing. Ishtirok uchun rahmat. Sog' va salomat. Eng kichik sura Ixlos. Yana nima surani? Yoki Naba. Naba bo'lishi mumkin. Yo'q, Naba emas. Qul huvallohu ahad. 3 oyat. 3 qator. Ha, Kavsar. Bilasizmi, aytib beringchi? Atayna kal kavsar fasolli robbika vanhar inna shani aka huval abtar. Barakalla, to'ppa to'g'ri. Siz o'yinimizda g'olibiga aylandingiz. Sizga homiyimiz Bonito kesdan sovg'ani taqdim etamiz. Marhamat, mana bu sizga. Rahmat. Asmeda. Ey, super savolim bor. Qur'ondagi eng kichkina sura qaysi? Kavsar surasi. Demak, surani aytib beringchi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Inna a'toynaka al-kawsar fa solli li robbika wanhar. Inna shani'aka huval abtar. Hop, rahmat. Javobni qabul qildim. Javob to'g'ri. Sizni tabriklayman. Siz o'yinimiz g'olibiga aylandingiz. Sizga homiyimiz Bonito kesdan sovg'ani taqdim etamiz. Marhamat, mana bu sizga. Ishtirok uchun rahmat. Sog' va salomat bo'ling. Yassalik uchun rahmat. Qur'ondagi eng kichik sura qaysi? Qaysi surani bilasiz? Yo'q, hali uni o'tmay aniq. Yo'q, kichkina bo'lsa ham. Bilasizmi? Ishtirok uchun rahmat. Sog' va salomat bo'ling. Sizga super savolni ham taklif etaman. Unda bor yo'g'i bitta savol beramiz. Agar shunga javob bersangiz, yana sovg'a olasiz. Agar yetkazib qo'ysangiz, sovg'angiz baribir o'zingizda qoladi. O'ynashga rozimisiz? Ha. Demak, savolni o'qib eshitaman. Vitr vojib namozida qaysi duo o'qiladi? Qaysi yo'q. Ab ishtirok uchun rahmat. Esalik uchun rasmga tushib olamiz. Vitr vojib namozida qaysi duo qiladi? Qunut duosimi? Javobni o'zgartirmaysizmi? Yo'q. Bilasizmi? Bu duoni bilasizmi? Yo'q, lekin buni eshitganman, yodlab qolmaganman. Xo'p. Javobni qabul qildim.
جواب دوم و دورسیز متبدیگ لیوان چه سپر اونو هم غالب بلدنگیز و ساقه گرگه بلدنگیز مرحمت منم شکر مرحمت اوین حقیده فکرلرینگیز جده هم قزق اوین ایگن بندن بز نماز دینمزن حقیده بلسک بولرگیم ها برحمت Kuzatuvimizning navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. Siz cho'yolagan savolimizga javob yuborishni unutmang. Javob yuborish manzilini video ostida yozib qoldiramiz. Bugun sizlar bilan chajrayana bo'ldi. Ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling. Qo'sib, qo'sib, qo'pqotish xursand bo'ling. Diqqat, jajjel uchida tomoshabinlar. Rajon, ha? Pasha qo'yat. Muncha og'ir, yomon charchatyapsiz mana. Kemir, ha? Sizga uchun savolni qo'yishdaman. Shovo. Nima? Nima? Qo'yqsta ketdi-da. Mana kulmang. Ko'rsatuvimizdan ham aytadimizda yana ishtirokchi. Qanaqa qilsam? Diniy dunyoviy oson. Qishda uyquda ketdi, bahorda uyquga keladigan katta. Qishda uyquda ketdi, bahorda uyquga keladigan katta. Shom vaqti qachon kiradi? Kech payt. Quyosh unaqa. Quyosh tongdan yoki. Bosh harfini so'raladimi? Bosh harfini. Yo'q. Ko'rsatuvimizda ishtirok etadigan ko'p bola ko'p. O'tmaymiz. Qani. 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 Qur'ondagi eng kichik sura qaysi? Kafsar, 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 I'm sorry.